qayerda bo'lsang ham ko'rib turgan bo'lsangki, seni biza sog'indik balajonimki. Hozir men kasal o'ljonim keyin qayerda bo'lsang ham Xudo o'zi asragan bo'lsin, sog' salomat bo'lgan o'g'lijonim. Ko'rib turgan bo'lsangki, seni intizorlik bilan kutamiz balajonim. Kel. Bala chaqali bo'lgan bo'lsang ham kel, xotining bo'lsa ham kel balajonim olib kelgin. Seni biza kutamiz o'g'lijonim, kel. Kasal bo'lib qoldim o'g'lijonim, kel. Akalar opalar, mana shu bola, mana shu akamizga qolganlar. Mana o'zlaring suratda ko'rib turibsizlar. Shodiyev Nizomiddin Dolimmurodovich 1988-yil Tojikistonning Jabbor Rasulov nohiyasida Gulxona degan qishloqda tug'ilgan. Onajon, sog'indingizmi o'g'lingiz? Sog'indim. Balajonimni ketidan bunday azoblarni chekdim. Buni ketidan divona ham bo'ldim, o'g'lijonimni ketidan. Yuguraman uyga, oldiga boraman, yig'layman. Va Nizomjonim qayerda ekan deyman, yig'layman. Oxiri buvam o'tdi dunyodan. Dadasiga aytdim, men uni ketidan boraman, qayerda bo'lsa qidirib topaman, men boraman dedi. Kimdir tuminga olib o'tib ketgan uni dedi. Dadasi bordi, hamma yerni tekshirdi. Hattoki militsiyaga Navoiyda tuhmatdan qamalib qoldimi dedi. Militsiyaxonaligacha qidirtirdi. O'g'lim yo'q, kim ko'rsa shuni aytinglar, Nizomiddinni ko'rgan bo'lsalaring aytinglar balajonlarim. Yordam qilinglar. Shuni ko'rgan bo'lsalaring aytinglar. O'g'lim ota-onasini ko'z yoshini ko'ryapsizlar. Mana shu Nizomiddin akamizni kim ko'rgan bo'lsa iltimos qilamiz. Biz sizlardan pul yoki yordam so'ramayapmiz. Qaranglar ota-onasini ko'z yoshini. Mana shu akamizni qidiryapmiz. Ko'rgan bo'lsa ko'rdim desin, shu o'g'limni ko'rgan bo'lsanglar aytinglar. Necha yil bo'ldi ko'rmaganingizga onajon? 15 yil bo'ldi. 15 yil. 15 yildan beri azobdaman. Qayerda bo'lsang ham o'g'iljonim, ko'rib turgan bo'lsangki. Balkim o'g'lingiz Rossiyada uylanib farzandli bo'lgan bo'lsa-chi? Kirib ketsin, men Allohga ming qancha shukr qilaman. Uylangan bo'lsa ham, xotini bo'lsa ham. Tog'ajon, siz ham sog'indingizmi? Sog'inmay qo'ydim, endi bir tog'lar balaydi. Juda mehribon edi, ota-onasiga mehnatkash balaydi. Turgan bo'lsa nima deysiz o'g'lingizga? Shu juda ham sog'ingan biza. Qaytib kelishini juda kutyapmiz. Necha yil bo'ldi ko'rmadingiz? 15 yil bo'lyapti. Shuni kutyapmiz-da endi. Mana yoshimiz ham 63 ga kiryapman. Kutamizda xullas. Nizomiddin aka, qarangda, onangizni ko'z yoshini ko'ryapsizmi? Bizni ko'rib turgan bo'lsangiz, iltimos uyingizga qayting. Agar qayta olmasangiz, agar biletga pulingiz yo'q bo'lsa, biz olib beramiz. Qarang, onangizni ko'z yoshini. Sizni dastingizdan 3 marta infarkt bo'ldilar. Yurak kasali bo'lib qolgan onangiz. Ko'rib turibsiz. Akalar opalar, kim shu bolani ko'rgan bo'lsa, iltimos ekranga telefon nomer qoldirib, shu nomerga astagina telefon qilib aytinglar. O'zi bilmasa ham mayli, biz jo'natib olib kelib beramiz. Biletga puli bo'lmasa ham olib beramiz. Shu akamizni biletga puli bo'lmasa ham, kistamdan bo'lsa ham olib beraman. Mana onalarini ko'rib turibsizlar, qanaqa yig'layaptilar. Balajonim, bir joyda bo'lsang ayt, o'zim ham pulingni jo'nataman balajonim. Kimki aytsa unga mukofot bor. Men rozi qilaman. Kim bo'lsa ko'rgan bo'lsa aytinglar shuni. Balajonim, yo o'zing ko'rib turgan bo'lsang ham men kasal. Onangizni qarang, onangiz zo'r yig'lamasin. Sizni tug'ib shuncha katta qildi, qarang ko'zi endi orqangizdan yig'lab o'tiribdilar-da. Qayting aka, ko'rib turgan bo'lsangiz. Iltimos qilamiz sizdan. Hammalaringga kattakon rahmat. Akalar opalar, shu videoni like bosib tarqatinglar. Shu zo'r aka shu bolaga yetib borsa. Ona ko'z yoshini ko'rib turibsizlar, onasilarni. Hammalaringga rahmat, sog' bo'linglar. Rahmat balajonim.